Homilador ayollar uchun parhez. Homiladorlik paytida haddan ortiq semirish ona uchun va farzandimiz uchun zararlidir. Ortiqcha vazn nimasi bilan xavfli? Kechki toksikozlar og'ir kechadi. A, B baland bo'lishi, shishlar, siydikda oqsil paydo bo'lishi, bolada kislorod yetishmovchiligi, homilaning juda katta bo'lishi, tug'ruqning og'ir kechishi, homiladorlik davomida ovqatlanish tarzining farzand sog'ligiga qanchalik kuchli ekanligini tushunuvchi barcha bo'lajak onalar uchun parhez. Dietlar faqatgina vazn yo'qotish uchun mo'ljallangan emas. Bizning hayotimizdagi hodisalar bizning ovqatlanish tarzimizni aniqlab keladi. Har bir insonning o'ziga yarasha talablari bor. Shu sababli dietlar turlidir. Homila uchun eng muhimi quyidagi oziqaviy elementlardir. Foliy kislotasi, temir moddasi, ion, rux moddalari va juda kerakli bo'lgan yog'li kislotalar. Ushbu unsurlar taomlar tarkibida to'g'ri miqdorda ta'minlashi kerak. Homilador va emizikli ayollarda parhez xatolari ushbu kerakli bo'lgan elementlar noto'g'ri miqdorda qabul qilinishidan kelib chiqadi. Nima iste'mol qilishni biling. Farzand ko'rish niyatidagi ayollar to'g'ri ovqatlanish prinsiplarini bilishlari kerak. Sizga parhezning salbiy ta'sirlarining oldini oluvchi va talablaringizga moslash uchun bir necha foydali maslahatlar. Xilma-xil taomlar kerakli oziqalarning o'rtacha 60 ta turi bor. O'z ichiga oluvchi bitta mahsulot yo'q. Qancha ko'p taomlarni iste'mol qilsak, shuncha ko'p sog'ligimiz uchun foydali bo'ladi. Faqat qora non har bir non mahsulotlari bilan javdari bug'doy oq nonga qaraganda 3-5 barobar ko'proq minerallarga boy. Bundan tashqari ko'proq vitaminlarga va oziqlantiruvchi tolalarga ega. Parhezda temir moddasi miqdorini 2 barobarga oshiring. Homilador ayollar uchun parranda go'shti yoki dudlangan go'shtni kuniga 2 marta iste'mol qilish kerak. Yog'siz go'sht tavsiya etiladi. Bunday go'shtli taomlar bilan birga temir moddasini singdiruvchi, vitamin C'ga boy sabzavot va mevalar iste'mol qilishni maslahat qilinadi. Baliq mahsulotlarini iste'mol qilish shart. Ular proteinning qimmatli manbasi. Shuningdek, salatlar uchun tayyorlangan o'simlik yog'ini kuniga 1 qoshiq iste'mol qilishni unutmang. Bu o'ziga homiladorlik uchun kerak bo'lgan o'ziga to'yintirilmagan yog'li kislotalarni oladi. Sut va sutli mahsulotlar iste'mol qilishni oshiring. Ular ona va bola uchun juda muhim. Kalsiy B2, B12 vitaminlariga boy va proteinning quvvati yuqoridir. Kam yog'li mahsulotlar yetarli vaznni ushlab turishga yordam beradi. Kuniga kamida 1 kg meva sabzavotlar iste'mol qilish kerak. Homiladorlar qanday to'g'ri ovqatlanish kerak? Ortiqcha vazn olmasligi uchun homiladorlar parhezi 1 kunlik nonushta, ovsyanka bo'tqasi, 2 qaynatilgan tuxum, qora non, 2 nonushta, stakan kefir, o'rmon mevalari qo'shilgan tvorog, tushlik, sabzavotli sho'rva, baliq, mol go'shti va sabzavotli salat, 2 tushlik, 1 stakan toza meva sharbati, xilma-xil yong'oq mahsulotlari, quruq mevalar va mevali tvorog, kechki nonushta, tovuq go'shti, pishloq, sabzavotli salat va grechka bo'tqasi. Homiladorlik vaqtida shunga o'xshash vitamin va minerallarga boy mahsulotlar bilan parhezni davom ettirasiz. Muhimi to'g'ri sog'lom ovqatlanishdir. Homiladorlik vaqtida mumkin bo'lmagan oziq-ovqatlar, konserva, kolbasa mahsulotlari, qovurilgan, sho'r, achchiq, qandolat mahsulotlari, gazli, spirtli kofe ichimliklarini va sigareta chekishni taqiqlashdir. Yog'vand moddalari umuman taqiqlanadi. Ular bolaning tushishiga olib keladi va homilaning rivojlanishiga zarar keltirishi mumkin. Shu jarayonda vitamin va minerallarga talab 100% oshadi. Lekin bu hajmga boy ovqatlanish faqat 300 kcalga oshishi kerak. Ko'pchilik ayollar o'zining qomatiga e'tibor berishga harakat qiladi. Har xil vaznni kamaytiruvchi olmali uksus suvlari, osh sodasi suvlari, noto'g'ri parhezlar tutishi odatda yaxshilikka olib kelmaydi. Homilador faqat o'zining
ozuqa talablariga emas, balki qornidagi rivojlanayotgan embrionning ham talablarini qondirishi kerak. Shuning uchun tabiiy mahsulotlarni iste'mol qilish kerak. Vitaminlarga boy, ya'ni tarkibida simulyant moddalari kam bo'lgan mahsulotlarni iste'mol qilishni unutmasligingiz kerak. O'zingiz va farzandingizni salomatligi uchun. Videomiz sizga yoqgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling.